Assalomu alaykum chorva ishqibozlari, uzmaster ishqibozlari. Mana bugun Xalbeyni fermasida Jizzax viloyatiga mana shu 3 ta ona bola sigirimiz sotildi. Mana hozir dastavki qilib beramiz. Mana mana shu okamgilar olishdi. Oka, qanaqa ekan amollar, yaxshimi? Arzon boshqa fermalardan aylanib ko'rdinglar? Bir qancha fermalarga aylandik. Ha, mana. Mana mana shu mollar. Ha, nasib qilsa yaxshiligi boqinglar iloyim. Qaralarini ham ko'rib oldik, sutlarini ham. Mana sutlarini ham sog' ko'rib oldinglarmi aka? Etgan sutni berdimi, xudo xolasa. Mana bizlarda xudo xolasa Xalbeyn fermasida. Ha, ana, kelishdi mana mana shu okamgilar olishdi mana shu 3 tani mana bitta. 2 ta, 3 ta. Mana sog'ib ko'rib, ertalab kechqurun sutlarini ko'rib mollarni olib ketishyapti. Xudo xolasa yaxshiligiga boqsin. Kelaverasizlar, mana akalar har xil mollar parodasidan bor, Xalbeyn fermasida arzon qilib cho'tki narxlardan beradi. Ertalab kechqurun kelib, ko'rib, sog'ib, sinab ham olib ketasizlar. 100% uverim bo'lib olib turasizlar, aka. Mana hozir ortishni boshlaymiz.